Nima uchun bu obyektimizga Termo 70 hamda 6000 trio profillaridan foydalanganmiz? Aynan bu mijozimiz issiq sovuqqa bardoshli, energiya tejovchi, shovqin o'tkazmaydigan hamda sifatli va ishonchli eshik romlar xohlashgandi. Biz 6000 trio profillaridan romlar, Termo 70 profillaridan eshiklar chizmalarni chizib mijozimizga ko'rsatdik. Mijozimizga ma'qul keldi. 20 kun ichida eshik va romlarni o'rnatib berdik. Qisqasi, Termo 70 hamda 6000 trio profillari haqida sizlarga har doim ma'lumot berib boryapmiz. Agarda kimgadir shunaqa eshik va romlar kerak bo'layotgan bo'lsa, Romax Akfaga murojaat qiling. Biz sizlarga uyingiz, ofisingiz uchun manfaatli bo'ladigan eshik va romlar o'rnatib beramiz. Romax.